Facebook'ta mı kötü yapacak onu? Şunu da ustası. O çocuk bayan Facebook'una. Ya. Tamam. Kötü olacak. Oğlum asası sohbattaş mı? Tengli uçup mu kırdım da uylam ben? Sohbat lan ben be. Ha, siz bu ne? Neymiş anda? Sonbahs falan. Biraz aldın. Sizce ben savallarını yuvar geldim ustaz. Şu savallara sağsız inşallah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve l'ukubatul muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayru halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in tayyibin tahirin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Avvalo, hurmatli vaqtingizni ajratib, bizni talib ilim dostlarimizni anchadan beri qiziqtirib yurgan, anchadan beri savoliga javob olishni istab turgan savollarga javob berish uchun vaqt ajratganingizga katta rahmat. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Ustoz, bugun Aleyküm selam. Ahli sunna val jamoa haqida gaplashmoqchi edik. Ahli sunna val jamoa kim? Va Ahl-i sünnet ve cemaat degende fakat akideni düşünemez mi? Ya ki fıkhını hem düşünemez mi? Ve bu birinci sohbetimizde iki de yine savalge şu aynen anı bulgen iki de yine bir savalge tohtalıp utamız. Bundan ki yenge sohbetlerimizde vaktinizge, imkanınızge karab yine inşallah ta'ala meyle deseniz şu sohbetlerimizin devam ettiremez inşallah ta'ala. Hozirda İnşallah. Zoom'da qatnashayotgan ukalarimiz, do'stlarimiz, o'zimizni madrasalarimiz ve mahatlarimizda o'qiydigan talibi ilmlar ve aynı vaqtda Facebook'ta ham, YouTube'da ham qo'ydik. Bu mavzu faqat talabalarga emas. Hozirgi kunda hatto oddiy insonlar uchun ham juda dolzarb masala bo'lgani uchun ular ham bilish kerak bo'lgan, to'g'rirog'i ular ham ko'proq so'rayotganlari uchun bu yerde ham bermoqdamiz. Maylasangiz unda inshaalloh boshlasak ustoz. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi savolimiz Ahli sunna va jamoa deganda kimlarni tushunishimiz kerak? Qaysi yo'lni, qanday yo'lni tushunishimiz kerak? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أهل علم طالب علم أستاذلار جملنگن بو مجلس كي مني تكلف قياني دار جون الله خدا تشكر أولا بو صحبت نبرس جمزك الله تعالى منفعت لي قلسن mavzuyumuz Ahl-i Sunna val Jamoa nomi va bu kimlarga oid ekanligi, nima asosda Ahl-i Sunna val Jamoa deb nomlanish to'g'risida qisqaroq muxtasar gaplashsak, Ahl-i Sunna val Jamoa to'g'risida aynan mana shu shaklda oyati karimalarda, hadisi shariflarda ochiq-oydin dalolatan nas yo'q, matn yo'q. Lekin ma'no jihatidan Nabiy sallallohu alayhi va sallamning o'zlaridan sobit bo'lgan sahih hadislarda sunnat ahllari, jamoat vakillari to'g'risida ishoralar bor. Bu to'g'risida sihohning deyarli barchasida bu mavzuning ya'ni ishorasi bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Hajjatul Vado'da Imom Ahmadning musnadlarida kelgan lafzda taraktu fikum amroyni deganlar, ya'ni ikkita ishni qoldirib ketyapman deganlar. Bittasida o'sha kitobulloh va itrati deganlar. Ya'ni itratidan murod ahli bayt mavzusi. Ikkinchisi sunnati deganlar, yana bittasida o'limni qoldirib ketyapman deganlar. Bularni umumiy lafzida mana shu joyda sunnat ahllari to'g'risida gap bor. Aleykum bisavadil a'zam ma'nosida hadis bor. Hasan sahih hadislardan bu Ibn Mujada degan rivoyat mana shu jamoat to'g'risida ge dalolatlarga ishora qiladi. Keyinchalik islom ummatining
barcha fanlari asta-asta tasniflana boshladi. Ya'ni fanlar tasniflana boshladi. Nima degani? Aqida fani alohida o'rganilib, uning boshlanishi qayerdan boshlab, qayerda chegara to'xtaydi, qaysi o'rinda chiqib ketiladi, fiqhda qaysi usul bilan qanday qilib yechiladi, Qur'on va sunnatda dalolati qat'iy bo'lgan masalalarda mazhab yo'q. Buni hamma yaxshi biladi. Dalolati qat'iy bo'lgan masalalarda din barcha bir xil amal qilaveradi. Lekin Qur'on va sunnatning o'zida dalolati bir necha ma'nolarni ifoda qilgan matnlarda nima bor? Majburiy ijtihod bor. Ana shu ijtihodni majburiyati islom ummatini ulamolarini tarbiyalashlik zaruratini yuzaga chiqardi. Chunki ulamolar o'sha majburiyatni ostidan ijtihodlarga qo'l urishdi. Natijada turli xil ijtihodlar asosida turli xil mazhablar shakllandi. Bu dastlabki o'sha siyosiy bir qancha urunish, fitna, qon to'kishlar jarayonida yonma-yon parallel davom etdi bu. Ulamolar o'zlarining dinlarini himoya qilish uchun qo'ldan kelgancha bunaqa urunishlarni qilishdi. Oxiri natija nima bilan tugadi? Fiqh doirasida ijtihod mavzusida to'rtta mazhabning urunishlari maydonda g'alaba qilib qoldi. Ijtihodlar ko'p edi, masalan, barcha tobiinlarning ichida sahobalarni madrasasida qatnashgan ulamolar o'zlaridan keyin ijtihod usullari bo'yicha amal qilishdi. Ijtihodlarni jamlasa, asosiy urg'u berilgan jihat to'rttadan oshgani yo'q. Bor, masalan, asariylar bor. Masalan, har bir mujtahidlikka loyiq bo'lgan ulamoning o'zining fikri bor. Bu alohida degani emas. Masalan, Imom Buxoriyni mazhablari yo'q deb ta'na qiladi ba'zilar. Ha, mazhab bitta mazhabga shakllanishlikka majbur emaslar, lekin fikrlarini umumiy jamlamasi Imom Shofiyning mazhabini tashkil qiladi. Ulamolar aytadi, Buxoriyning mana bu masalalarda qarashlari Imom Shofiyning mazhabi usullariga muvofiq keladi, qo'shilib ketadi. Shuning uchun alohida Imom Buxoriy mazhabi degan gap yo'q. Imom Buxoriyning ham mazhabi bo'lgan degan odamlar biroz so'z o'yini qilayotgan odamlar, so'z o'yini ularni gaplarida. Imom Buxoriyning mazhablari alohida shakllangan mazhablari yo'q. U kishining qarash, dunyo qarashlari, ya'ni ijtihod usullari Imom Shofiyning mazhablarini g'olibo tashkil qiladi. Shuning uchun bu masalada so'z o'yiniga hojat yo'q. Keyin nima bo'ldi? Keyin aslida bunga o'xshagan vaziyatlarda birinchi bo'lib ahli sunna degan gap, sunnat ahli degan gap Ibn Sirin rahimahullohdan sobit ekanligi rivoyat qilinadi. Ibn Sirin rahimahulloh haqlarida Imom Muslim sahihning o'zlarining sahih to'plamlarining muqaddamasida aytganlar. O'sha fitna fasodlar ko'payib ketganligi uchun to Hazrati Usmon radhiyallohu anhuning qatl qilinishlik kuniga qadar biz hadislar qabul qilishlikda egasiga qaramasdik deganlar. Kimligiga qaramasdik. Nima qilardik? O'sha hadislarni kelishiga qarab olaverardik. Lekin Hazrati Usmon radhiyallohu anhu qatl qilinganlaridan keyin orada siyosiy maqsadlar yuzaga chiqib ketdi. Har kim hadis deganda o'zini faoliyatini oqlash uchun, o'zini faoliyatiga dastak uchun hadislardan to'qima yoki ma'no jihatidan foydalana boshladi. Ana undan keyin biz sanatga tikiladigan bo'ldik deganlar. O'sha joyda as-sanadu binad-din unzuru annan ta'khuduna dinakum sanatga sanat dindan din, ya'ni din sanat bu. Sanat din hisoblanadi. Unzuru annan ta'khuduna dinakum dininglarni kimdan olayotganingizga qaranglar. Birinchi jumla shu. Ben bilmiyorum, boş bolsa gerek ki ben müracaat kıyken manbelerde şu çıkıyordu. Yani İbn-i Sirin ayettiler, ahli sünnet. Hadis okuyan adam ki karaymış, sünnet ahliden bulsa olamız, bid'at ahliden bulsa olmalıyız hadisini dediler. Nima oldu şu bilen? Demek sünnet ahli cemaatı yüzeye çıktı. Keyinchalik o'sha cemaat, sünnet ahlinin cemaati şekillendi. Fiqhda to'rt mazhab şekillendi. Ularning İslam dinidagi musulmonlarni amaliy amaliy muomalalariga
yeterli %99'u 10'da 9 cevap verdi dörtte mesela. Şunun için ittifak kılıçtı. İttifak. Ulamalar aytadı. Bunu bugünkünde o şey hadir umurları uzak bulsun. En köp takitle yaptılar. Muhammed Avvam'a hafizahullah ayeti yaptılar ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin masum ikenlikleri de ihtilaf yok. Masum ikenleri kat'iyat bilen sabit bugün. Peygamber aleyhisselam masumlar. Din hakkında hata, günah, zalalatını yapırmaydılar. Bu masum. Masum değillerdi. Peygamberinin sünneti masum. Keyin mezhebini zarureten masum değillerdi. Zarureten. Yani keyinçelik mezheplerinin şekillenişi doğrusu da ulamalar şu derecede dakik, şu derecede ilmi, münazara mübahaselerini kıldılar ki ahir akıbet törtte mezhebinin iştihatları aynen dinden ekelliğini ispatlar. Mezheplerge kim endi şubhali geplerini kozgasa, İslam ümmetinin teşvişige sebep buladı. Başka gap yok. Uşa İslam ümmetinin teşvişige sebep buluşligini aldığını alış için zarureten mezheplerde masum değildi. Yani bunu masum degeni kaysa manada? Ha, mezhep egeleri Kur'an, sünnet, ayet diyor ki hadis dalaleti bilen sabitmez masumiyeti. Ularını kıyan işlerini neticesi, akıbeti aklan ve naklan kabul kılıp, inkar kılıp bu meydigen derecede sabit buldu. Yani mahfuz Hanife, ismi yaşı bulurken Allah mahfuz buldu. Ya hatalar vardı, doğrulandı. Mesela bir müştehitnin bazı hataları buluş ihtimalini hiç kim inkar kılmaydı. Lekin keyingi ümmet, o şey müştehitni mezhebini şekillendiriyetken ümmet onu özünün usulleri bilen doğruladı. Şunun için mezhep hakkında hata bulsa gerek degen urunuşlar her daim zalalatka çıkıp gitti. Oşan için elle mezhebiye ahtarı bid'atin mamuda kitaplar yazıldı. Oze mezheb bid'at degen adamlar yüzeki satkı yapıradı. Mezhebsizlik bid'atligini İslam ümmeti kadimden ispatladı. Çünkü yenge usulge gerek bulmadı. Keyinçelik aynen mana şu akide meselesi de bir tamamdan force düşünceleri de Müslüman bugün faylasıflar. İkinci tamamdan Yunan felsefelerinin medresesi de terbiye ogen, terbiyelengen Müslümanlar. Müslüman buldu, Yunan felsefesi kellese turptu hali. Bular akide meseleleri de özlerinin usulü kaideleri bilen yenge gapni aytishni başlaştı. Neticede kaderiler, mutezileler, mücessimeler, haşaviler, cehmiler, cebriler, bir kança yangi tarikatlar baş kotardı. Ana şu peyde indi akideni himoya qilish. Akideni muhafazası uchun zaruri kadrlarga ihtiyaç tug'ildi. O'sha kadrlarni eng boshida İmamul Huda, İmam Maturidi turadi. Ahli sunna val jamoaning imomi İmam Ash'ariylar turadi. Ular chiqishi Mu'tazilalarga, Mujassimalarga, Qadariylarga, Shi'a botiniy tariqatlariga va turli ahli sunnaga falsafiy jihatdan hujum qilgan odamlarga ilmiy asosda raddiyalarni keltirishdi, kitoblarni yozishdi, shakliy sifatda ahli sunna val jamoaning aqida masalasining mazhabini tashkil qilishdi. Keyingi ummat, masalan Imom Maturidiyning matnlarini, sharhlarini tartibga, intizomga solgan Abul Mu'in Nasafiy. Bu kişi Tabsiratul Adilla bilan kelajak avlodga Maturidiy aqidasining madrasasini qoldirdi. Bugunga qadar Maturidiy aqidasi maydonda Mu'tazila paydo bo'lsin, Jahmiyya, Hashaviyya paydo bo'lsin, javob bera oladi usul bo'yicha. Ash'arilarnikini asosan Baqulloniy qayta tasnif qildilar va u kishi kelajak avlodga yetkazdilar. Umumiy ma'noda demak Ahli sunna val jamoa desa mutlaqo mutlaqo o'sha salaf ummatning fahmiga ergashgan ummat tushuniladi. Payg'ambar alayhissalom davrlari, sahobalar, sahobalar davri, tobiin, tabi'in, tobiinlar davrlari. Mana shu davrda islomning asli masalalari shakllanib bo'lgan edi. Shu shakllangan madrasaga murojaat qilishlikda Ash'ariy Maturidiylar aqida jabhasini yetarli javobini berdi. Fiqhi masalalarda, muomala masalalarida to'rtta mazhab javobini berdi. To'rtta mazhabda aqidaga ham urg'u ko'p.
lekin ular asosiy ya'ni faoliyatni fiqhiy masalalarga bergani uchun to'rtta mazhabni fiqhiy masalada imom mujtahidlarimiz deyiladi. Aqidada ham fikrlarini keyingi avlod, o'sha Maturidiy, Ash'ariylar aqida jabhasiga urg'u beraroq kelajak ummatga yetkazdi. Shu jihatdan ahli sunna val jamoa kim deyilsa, fiqhda to'rtta mazhab aytiladi. Doim 5-chi mazhab yo'q. Aytiladi hurmat yuzasidan muhaddislarning mazhabi bo'lgan deyiladi. Chunki o'zlariga bir mazhabni nisbat bermasdan mujtahid bo'lgan muhaddislarning hurmati o'laroq aytiladi. Lekin u muhaddislarning bugunga qadar islom fiqhi muomalalariga to'la to'kis javob bergan maktabalari qolgani yo'q. Ular san'atga, rijol ilmlariga, hadisning matniga, doptul matn kabi jarhi ta'dil masalalariga ko'proq urg'u berishdi. Ular o'zlarini ijtihodlarini aytishdi-yu, lekin madrasa sifatida shakllangani yo'q. To'rtta mazhab asos hisoblanadi. Aqidada o'sha Ubaydulloh Zabidiy rahimahullohni Iloyi Ihyo ulumiddinga sharhida aytadi. Qadimdan to bugungi kunimizga qadar ahli sunna val jamoa degan lafz mutlaq ishlatilsa aqida bobida. Ahli sunna val jamoa lafzi mutlaq ishlatilsa, demak, Ash'ari Maturidiylar tushunilgan. Mu'tazila bilan ahli sunna bahs qildi desa, Mu'tazila bilan yo Ash'ari yo Maturidiyning bahsi zikri ketyapti kitobda. Mutlaq ahli sunna val jamoaga musammo bo'lib qolgan Ash'ari va Maturidiylar. Bunda ixtilof yo'q edi. Keyinchalik biroz ixtiloflarni chiqarishib bosh og'rityapti. Xolos, aslida unaqa ixtilof yo'q edi. Xo'p, qisqaroq shu gapimda hozir savollar bo'lsa, inshaalloh o'tamiz. Aqidada ahli sunna val jamoa deganda, ahli sunna val jamoa deganda qadimdan kunimizgacha Maturidiy va Ash'ari tushunib kelganmiz. Muhaddis ulamolarimizni keyinchalik o'sha imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhining mazhablarida bo'lsin yoki boshqa muhaddis ulamolarimiz bo'lsin, aksarlari Ash'ari mazhabiga o'tgan bo'lganlar. Shu sababdan ikkitagina aqida mazhabi shakllanib qolgan. Endi shuni uchinchi bir toifa ham chiqib turib, ahli sunna val jamoa deganda faqatgina biz aqidada to'g'rimiz desa va buni imom Ahmad ibn Hanbal to'g'rimidi? Ha, to'g'ri edi. Biz shunga erishyapmiz. Demak, u to'g'ri bo'lgandan keyin biz nimaga noto'g'ri bo'lamiz degan da'voni qilsa, bu da'vo qanchalik o'rinli? Xo'p, bunga o'xshagan da'vo lafziy jumla sifatida to'g'ri. Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahullohni aqida masalasida salaf ekanligi ixtilof yo'q. Masalan, imom Ibn Jarir al-Tabari salafdan ekanligida eng yaqin mufassir, eng yaqin muarrix ekanligida aqida masalasida bular haq yo'lda ekanligi to'g'ri. Salafdan Abdulloh ibn Muborak salafdan, Sufyon as-Savri salafdan, Sufyon ibn Uyayna salaf, uyog'i tobiinlar, Abul Oliya salaf, Ato ibn Abu Raboh salaf va boshqa gaplar. Bular to'g'ri gaplar jumla o'laroq, lekin mana shu mantiqiy qarashni o'zi bilan men Imom Ahmadning qarashlariga 100% to'g'ri, Imom Ahmadning irodasiga 100% ergashyapman deyishligida ishkol bor. Qana qilib Imom Ahmad rahimahullohni fikrlariga to'g'ridan 100% to'g'ri ergashayotganini isbotlaydi? Isbotlolmaydi. Asli bunda zonniy masalalarni qat'iy degan da'voni qilyapgan bo'lib qoladi. Bu nima degani? Talaba ilmlarimiz, ustozlarimiz buni juda yaxshi bilishadi. Masala zonniy. Bir masala bor. Zonniy. Zonniy degani bir ma'noda qat'iy qaror qabul qilib bo'lmaydigan masala. Masalan deylik, hozirgi kunda eng ko'p takrorlanayotgan narsa a'amintum man fis sama. Aqidada a'amintum man fis samani o'qib, Ahmad ibn Hanbal mazhabidaman, mana Alloh osmonda desa, o'sha oyatga ko'ra Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh qat'iy ravishda mana shu oyatga ko'ra Alloh osmonda deganmi bugungi odamlar aytayotgan talqin bilan? Yo'q. Imom Ahmad rahimahulloh hattoki aytilsa, ahli sunnaning jamoa, ahli sunna val jamoaning gapi bo'lish ehtimoli bo'lsa-da, zonniy masalalarda
nimani ma'qul ko'rgan, tafvizni ma'qul ko'rgan. Bu masalaga kirmaymiz degan, Allohning kitobi maxluqmi degan savolga, lafzi maxluqmi degan savolga ham javob bermagan hattoki. Bu savol noto'g'ri degan. Savol noto'g'ri. Lafzlarni maxluq ekanligida, harfning, mushafni maxluq ekanligida shubha yo'q. Lekin bu masalalarga javob bermaganligining sababi masalaning orqasidan lavozimul qovuldan yangi jamoaning bid'at fikrlari kelib chiqish ehtimolidan xavotir qilgan. Amintum man fissama qat'iy mizonlimi ma'no o'laroq. Rivoyatan qat'iy tamom. Ma'no o'laroq qat'iy mizonlimi? Zonli. Amintum man fissamadagi manning ostiga, fissamaning ostiga mahfuz bo'lgan, ya'ni hazf qilingan taqdir qilinadigan jumla ijtihodiy. Man Alloh osmonda deyman. Mana shu mazhab mana shu desa, demak, zonni masalani qat'iy qilib qabul qilib olgan, tashqaridagi odamlarni o'shani uchun adashgan deyapti. Va holanki qoida bor, al-ijtihad la yunqadu bil ijtihad. Ijtihod ijtihod bilan sindirilmaydi. İnkar qilinmaydi. Doğru mu? Doğru. Siz de mi iştihat kılıyapsız? A'amintum man fissama, zatuhu fissama diyapsız. Zatuhu ayette yok. Mana mi iştihat kılıyapan? A'amintum man hukmuhu fissama. Ya ki kudretuhu fissama. Ya ki melaiketul azab fissama. Azab fariştesi asmanda bugün zattan korkma isler mi diyapman? Uyam takdir kılıyaptı, manam takdir kılıyapman. Demek o qilgan ijtihod qat'iymas. U qat'iy deb da'vo qilyapti. Shuni oqibatida Imom Ahmadga ergashibman deyapti. Mana shu jihatdan gapi xato. Zonniy masalalarda, ijtihodiy masalalarda qarshisidagi turgan zonniy va ijtihodiy masalalarni inkor qilishlikka hech kim haqqi yo'q. Endi ma'no jihatdan qaraydigan bo'lsak, Qur'oni Karimning oyati, hadis shariflarning dalolati bular zotuhu fissama degandagi zot kalimani taqdir qilishligini mutlaqo qabul qilmaydi matn. Allohning zoti biz bilan birga bo'lishi mumkin emas. Allohning zoti qandaydir chegaraga tahayyuz bo'lishi, o'ralgan bo'lishi mumkin emas. Ihota qilishlik qilib olinishligi mumkin emas. Bu jihatdan zotuhu fissamadan ko'ra hukmuhu fissama, qudratuhu fissama ma'qul va mavhum. Ya'ni mafhumi muvofiq uyg'un. Ya'ni shariatimizga uyg'un. Masalan deylik, Alloh taolo amintum man fissama an yakhsifa bikumul ard. Alloh taoloni zoti osmonda bo'lgan zotdan qo'rqmaysizlarmi desa, qo'rqitish ma'nosi yo'qolib qoladi. Masalan deylik, podshohdan qo'rqmaysanmi desa, uni zotidan qo'rqmaysiz. Podshohni zotidan hech kim qo'rqmaydi. Bir xil sizga o'xshagan, menga o'xshagan inson podshoh. Lekin uni nimasidan qo'rqadi? Uni saltanatidan, hukmidan, uni qo'lidagi iqtidoridan cho'chish ehtimoli bor. Ushunaqa qilib cho'chisa bo'ladi podshoh. Qonunlarimni joriy qilaman, saltanatim bilan senga ijro qilaman desa, qo'rqitish ma'nosi to'g'ri bo'ladi. Saltanatda o'tirgan podshohdan qo'rqmaysanmi desa, ma'no yo'qolib qoladi. Zotidan qo'rqishi yo'q edi. Bu وَلَا تَدْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالِ Allah'a misal keltirmeyimiz. Bunu ayetinin manasındaki korkutuş urgusiga misal keltiriyemiz. Korkutuş şuna kabul edin. Zatıdan korkutmaydı Allah-u Teala. Allah-u Teala'nın zatı münezzeh, pak zat. O hükmü bilen icra kıladı. Yerge yüttürüşlikte Allah özü mübaşaratan zatı bilen yüttürdü mü? Tarih mi beynirdi? Hiç bitti tarihte haddiden aşken kavimlerini o'zining zoti bilan yuttirgani haqida gap yo'q. Maloikalar, azob maloikalari bilan yuttirdi, hukmi joriy bo'ldi, qabobul qushlarini yubordi, farishtalarini yubordi, ular bilan qildi. Mana shu Qur'onning uyg'un ma'nosiga to'g'ri keladi, muvofiq keladi. Lekin Imom Ahmadga ergashyapman degan da'vo, to'g'ri da'voni orqasiga berkinib, to'g'rirog'i Imom Ahmad rahimahullohning orqasiga berkinib, o'zining zonli fikrlarini odamlarga talqin qilish bu. Bu mana shu jihatdan noto'g'ri bu. Yaqin-yaqingacha aqidada ahli sunna va jamoa kim desa, Maturidiy ash'ariy tushunilgan. Muhaddislar ham aksar ash'ariy bo'lgan. Oxirgi vaqtda bo'lsa endi
Maturidi Ash'ari ve Ahli Hadis akidesi degan talqin bo'lmoqda. Hop, Ahli Hadis akidesi nima? Desangiz, Ahli Hadis akidasidamiz deganlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ularni aksari o'sha mazhabni inkor qiladigan yoki bir mazhabda turishni ta'assub deb biladigan, mutaassib deb tuhmat qiladiganlar. Bu Ahli Hadis akidasi. Ular da'vo qilganchalik qanchalik bizni İmam Ahmed ibn Hanbal rahmetullahi aleyhinin zamandaşları, İmam Ahmed ibn Hanbal'ın özleri ve o kişiden aldığı muhaddislerinin akidesi bilen uygun. Günümüzde ahli hadisleri ve hakiki ahlul hadis bulan imamlarımız akidesi. Bu ham biraz suistimal kılınıyetken mavzu. Ahli hadisler mezhebe deganda ahli hadislarni o'sha salaf davridagi 3ta asrdagi ahli hadislar va o'shalarning mubosharatan shogirdlaridan shakllangan ahli hadislarning aqidalari ahli sunna val jamoa ekanligida ahli sunna val jamoaning doirasida ekanligi ularning ham alohida ash'ariy va maturidiylar kabi shakllangan kelajak avlodga aynan aqida masalalariga %100 javob bergan tarzda qoldirilgan manbasi yo'q. Ulardan foydalanib ahli sunna val jamoa o'sha ahli hadislardan ham foydalanib hadis ulamolari, fiqh ulamolari, aqida ulamolari, usul ulamolarining asoslaridan foydalanib ahli sunna val jamoaning aqidasini tashkil qilishgan. Ahli hadislarni yuqorida aytganimizdek, fiqhi mazhablari shakllanmaganidek, ularni fiqhda adashgan demaganimizdek, aqida masalasida ham maktabalari, madrasalari shakllanmagan va ularni aqidada adashgan demaymiz. Balki Imom Ash'ari rahmatullohi alayh ahlul hadis aqidasini shakllantiruvchi desak qanchalik to'g'ri bo'ladi? Aynan shunaqa. Aynan ahli hadislarning aqidaga qarashlarini nomma-nom yig'ib, jamlab, bitta-bitta javob berib va keyingi avlodga madrasa sifatida qoldirgan inson. Ahli hadislarni aynan qarashlarini Imom Ash'ariyning qarashlaridan chiqib boramiz. Shu sababdan Imom Ash'ariy rahmatullohi alayhidan keyin kelgan muhaddislarning ham İmam Ash'ari rahmetullahi aleyhinin akidelerine ergeşkenler. Eğer İmam Ash'ari rahmetullahi aleyhinin akideleri ahlul hadislerinin akidesine uygun bulmayan dedi, ergeşmeyen bulardı. O da bir ispat da bu, delil. Aynen. O şey hadis ulamaları, hadiske müracaat kılgen ulamalarını bir kança matilleri var. Mesela fikh meselesi daha. İmam Malik'nin ashablarından birlari aytadilar ki, men deydilar hadis to'plash bo'yicha juda ko'p harakat qildim, lekin oxir-oqibatda hayron bo'lib qoldim. Ya'ni qo'poroq qilib aytganda dovdirab qoldim. Hadislarni ko'pligidan qaysini olish kerak, qaysinga olmaslik kerak, bu haqida biroz o'rtada qolib ketdim. Keyin meni qutqargan odam Imom Malik deganlar. Imom Malik hadislarni sartirovkasini aytganlar. Bunga amal qil, buni tasha. Bunga amal qil, buni tasha deganlar. Tasha deganlari payg'ambar alayhissalotu vassalomning gaplariga e'tiborsizlik emas. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning gaplarini bu hadisdan ko'ra mana bunisi amal qilishlikka muvofiqroqligini ko'rsatganlar. Keyingisi mansux bo'lishi mumkin, keyingisi marjuh bo'lishi mumkin yoki sahobalarning qavliga aloqador emas. Bir qancha usullari bor buni. Xuddi shuning singari aqida masalasida ham ahli hadislar to'plagan hadislarni bugungi kunda odamlar o'zi o'rganib, ha, mana bunda mana bunaqa ekan aqida. Mana bu matnga ko'ra Alloh taoloning ovozi bor ekan, naudubillah, Allohni labi bor ekan, Allohni tili bor ekan, kichkina tili bor ekan deyishga o'tib ketishlik insonni o'ta xatarli masalalarga tortadi. Bu gapim bekor gap emas. Bu gapni gapirganlar bor tarixda. Hozir bugungi kunda Alloh subhanahu va taologa ahli hadislarning aqidasi bilan yondashyapmiz deganlar aynan o'sha tarafga ketishyapti hozir. Tarixiy jarayonlarni o'qib o'rgansangiz, bularning usullari Allohga jism isbot qilishga qarab ketyapti.
lekin tavil qilmayapmiz biz. Biz tafvis qilyapmiz degan da'vo bilan qilishyapti. Allohga makon isbot qilib olishyapti. Osmonda aynan mana shu tomonda qo'l ko'rsatishyapti. Mana shu tomonda deyshyapti. Makonni isbot qilib olishyapti. Qanday degan gapga javob bermaymiz deyshyapti. Qandayga javob berdi, berib oldingiz-ku? Berib oldingiz-ku qaysi tarafdan? Bu so'z o'yini. Ana xuddi shunsingar. Endi bugungi kundagi so'z o'yin ahli hadislar degan gap. Ahli hadis bugungi kunda O'zbek zabonlarining ichida ahli hadisman deb da'vo qilib chiqqan odamni bilmayman men. Lekin biz hadis bo'yicha shug'ullanayotgan ahli hadislarni taniganlarimizni 99% 10-9% 100% ham deyavering. 100% fiqhda qaysidir mazhabga ergashgan, aqidada qaysidir mazhabni tanigan. O mazhabsizlikni o'zi yangi aqida, yangi bir mazhab tashkil qilishlikni da'vo qilayotganlar, bular dengizga kirib olib, kemasiz suzib o'taman degan da'voni qilayotgan odamlar. O'zi cho'kib ketishligi aniq, orqasidan ergashtirayotgan odamlarga rahmimiz kelyapti. Suzishni bilgan, professional bo'lgan taqdiringizda ham okeanni suzib qo'lma-qo'l o'tib keta olmaysiz. Mazhablar mavjud o'zi. 1000 yil mobaynida bu ummatni olib keldi bugunga qadar. Bundan keyin ham shu usul bilan davom etadi. Yangi usulni hech kim o'ylab topa olmaydi endi. Topgani bilan o'sha qadimgi usulga muvofiq bo'ladi, boshqa yo'li yo'q. O'sha muvofaqat bilan davom etadi. Lekin yangi gapni gapirib, Imom Maturidiyning gaplarini yangitdan ochib, Imom Buxoriyning raddiyalari haqidagi boblarni ochib, matnni o'qib, ma'no aytar ekan o'zini tushunchasini tiqishtirib unga Imom Buxoriyning gaplariga ko'ra demak deb butun boshli ahli sunnaning imomlariga ta'na toshini otish bu insof doirasidan chetroq gap. Ustozimiz Hazrat Said Ahmad Bog'lonpuriy rahimahulloh aytardilar-da. Bular birinchi chiqqanda o'zini vahobiymiz deb nomladi. Keyin Hindistonda istiqlol harakati boshlangandan keyin, ozodlik harakati boshlangandan keyin qo'liga qurol olganlar vahobiy degan bir nom bo'lgandan keyin ular biz qurol olmagandik-ku, biz siz inglizlarga sochimizdan tirnog'imizgacha itoat qilardik deb vahobiylarning uzrnomasi degan kitob yozishadi. O'zi aslida buni Sir Said Ahmadxon yozgan. O'shalarni sardorlaridan, peshqadamlaridan. Keyin o'xshamadi, 1900-yil boshlarida ismlarini ahli hadis deb o'zgartirishadi. Ahli hadis ismi ham ancha badnom bo'lgandan keyin o'zlarini g'ayrimuqallid deb nomlashdi. G'ayrimuqallid degan nomlari o'ziga badnom bo'lgandan keyin o'zlarini salafiy deb, salafi solihga ergashamiz deb nomlashdi. Hozir oxirgi nomlardan biri shu edi. Shunda ustozimiz Hazrat Polonpur aytadilarki, bular nom badnom bo'lgandan keyin nom badnom bo'lishi bilan yangi nomga o'tadi. Hali ko'rasizlar, vaqt kelib biz Hanafiymiz deb chiqadi bular deyshardi. Buni ham bir buni ham bir chaqiriqlari ko'zga ko'rinyapti. Hanafiylarning kitobini tarjima qilyapmiz, tafsir qilyapmiz. Biz Hanafiymiz, Hanafiylarning kitoblarini sizlarga sharhlab beramiz deyishyapti. Biroz boshlang'ich ta'limotni bilgan, matnni yodlagan, biroz ustozlardan dars olgan odamlar Hanafiy kitobini ochib olib, mutlaqo Hanafiylarga qarshi dars bo'layotganini ko'ryapti. Ko'rib turibdi, bu murojih, bu marjuh. Hanafiylar bitta hadisga suyanmagan, bitta royga suyangan qilib ketishyapti. Bu o'sha aytganingizdek biroz ya'ni ko'zga ko'rinib turib, keyin yo'q bo'ladigan narsa. Faqat bu joyda biz talabalarimizdan, ilm ustozlarimizdan katta bir ya'ni shijoat kutamiz. O'sha vazifani bugungi kunda shu talabalar, shu ustozlarimiz qilishlari kerak. Sababi bizdan qadimgi ulamolar bularga o'xshagan islomning asliyatiga, pok ta'limotiga ta'sir qiladigan urunishlariga javob berishdi. Bugun endi biz o'sha javobgarlikni shu talabalarimiz, biz talabalar zimmamizga olishimiz kerak, ummatga yetkazishimiz kerak. Biz indamasak, siz indamasangiz, yoningizdagi birodarimiz indamasa, atrofda bularga ko'rkoroni ergashib ketyapgan siyosiy muammolar sababidan ularga ergashib, kelajakda aqida va fiqhni buzib yurgan odamlar bor. Men ba'zi odamlarga paypoqqa mahs tortish masalasida mujtahidi mutlaqlarni usullari bilan, ya'ni bu qanday kitobga ergashamiz, sunnatga ergashamiz degan odamlarga Qur'ondan, sunnatdan
İslam ümmetinin usulü ulemalarının içtihadından keltirip delil qibersem, ular tercümeye ergeşi vurup da bizge menşe makul deyip. Demek ki uşa adamge, bitti adamge. Tercümesi ki, cevrabını paypak deyip tercüme kigen halas. Berçe usullerge karşı yürgen şu gafı bile. Hiç kim cevrabını paypak deyip tercüme kigen ki. Bir asır bulup bulmayan çıkan yenge nerseni İslam ümmetinin Kur'an'ıya zıt manada tercüme kiliş Ahl-i Sünnet'in işimez ki. Demek bu cayda başka sebeplerim var. Başka türkülerim var. Şundan. Şimdi şu fıkhete geçtik bir savaş sormak istedim. Allah razı olsun. Hazreti Bağlam Puri rahmetullahi aleyh Hindistan'ı fıkhda, akidede, hadiste imamı buluşken desek hem buladı. Hindistan'ı ilim merkezi bulgen Darul Ulum İslami İlimler Üniversitesi'ni baş ustazı Şeyhul Hadisi buluşken, Şeyh'i buluşken. O kişi Hindistan'da başkaratlıken derselerini biz yurtumuzda koruyakmış. Hadi Hindistan'da udarıca kilmedi. Belki yurtumuzda koruyakmış. Akide'de hatta ustazın sözlerden gelip çıkıp etti. Akide'de uzlarının Vahabimiz değişerdi. İyin Selefimiz değişti. Hazır bana Asari'miz değişi yaptı. İtibar vergen bu ses. Badnam bo'lganini o'zlar ham bilib, mag'lubiyatlarini tan olib, aqidasiga asari deb yozib chiqyapti. Hali bu ketishdan menimcha bundan keyingi yo'l Maturidiymiz degan aqidani yozish bo'lsa kerak. O'zlarini Maturidiymiz deb chiqsalar kerak. Vallohu a'lam. Imom azam aqidasidaman deyshadi. Savol quyidagicha. Imom azam aqidasidaman deyshadi. Faqat Maturidiy aqidasida emasman. Chunki Imom azam Abu Hanifaning aqidasi to'g'ri. Maturidiyinin akidesi noto'g'ri deyişedi. Ularning şu davası haqida. Bu dava ham mantiqan mantiqi usul bilan, ya'ni hozirgi kunda shu gapni da'vo qilayotgan bizni ahli kalom deb ayblayotgan odamlarni o'zlari ahli kalomning uslubiga tushganiga dalil bu. Abu Hanifa haqlarida o'sha gapni gapirayotgan odamlar sal oldinroq Abu Hanifani murjiatul fuqaha deyishardi. Murji'a degan shularning ajdodlari. Murji'a degan o'sha ahli sunna val jamoaga Usmoniy xilofatining muftilariga qarshi o'laroq bular murji'alar, Hanafilar hammasi murji'a. Nimaga? Abu Hanifa o'zi ham murji'a bo'lgan. Iymon ziyoda bo'lmaydi, nuqson bo'lmaydi degan gapni Abu Hanifa gapirgan deb Abu Hanifaga tuhmat toshini otishgan edi. Keyin Abu Hanifa rahimahullohni o'sha Muhammad Zohir Kavsariy rahimahulloh kabi zotlar ilmiy asosda u kishining gaplari ahli sunna va jamoaning gapi ekanligini isbotlab qo'yganlaridan keyin Abu Hanifaning obro'larini to'kishlikka ko'zlari yetmagani sababli endi Abu Hanifani soyalariga nomlari ortiga berkinishyapti. Yuqorida Imom Ahmad rahimahullohning nomlari orqaga berkinib zonniy masalalarni qat'iy degan odamlar bu masalada ham aynan zonniy masalalarni Abu Hanifa rahimahullohning orqalariga berkinib Imom Maturidiyga hujum qilishyapti. Vaholanki Imom Maturidiy kim o'zi? Imom Maturidiy o'zi Abu Hanifaning 2 yoki 3 ta sanad bilan shogirdi. Imom Maturidiy aytgan gaplarni 100% Abu Hanifaning Fiqhul Akbaridan, Fiqhul Absatdan, Vasiyatdan, Ta'lim Muta'allimdan olingan. Boshqa joydan olinmaganki hammasi shundan olingan. Qolal imom deydi tavhidda. Qolal imom degani Abu Hanifa aytibdi degani. Abu Hanifani sharhlagan. O'sha odamlar mana o'sha odam deganda biz doim tafriqadan qarshimiz, birodarlarimiz, musulmonlar yoshlarimizni aldanayotganini ogohlantirmoqchiman. Tahoviyni aqida matnlariga hech kim e'tiroz bildira olmaydi. Hamma aytadiki, Imom Tahoviyning aqida matnlari Ahli Sunna val Jamoaning aqida matni. Biz aqidada Imom Tahoviyning matnlariga suyanamiz deydi. To'g'rimi? Aqidatut Tahoviyya deydi. Tahoviyya aqidasi deydi. Hech kim Tahoviyya aqidasi deganda biz Abu Hanifa aqidasida masmiz degan ma'noni chiqarmaydiki. Shundan. Imom Tahoviy aqida matnini boshlaganda nima degan? Bu millatning imomi bo'lgan Abu Hanifa, Abu Yusuf, Muhammad ibn Hasan al-Shayboniy, Zufar kabi imomlarning aqida matnlari durdi boshlagan. Shunday. Kitobni shunday boshlagan va buni
o'sha san'at orqali yetkazgan. İmam Tahoviy 3-chi asrdan keyin 4-chi asrning insoni. İmam Tahoviy bilan İmam Tahoviy rahimahulloh bilan İmam Maturidiy rahimahulloh zamondosh, asrdosh. Xuddi shunsingari aqida matnlarida İmam Maturidiyning aqidasi da man degan odam aynan Abu Hanifaning aqidasi da man degani bilan bir xil. Tahoviyning aqida matnini o'qiyapman degani Abu Hanifaning aqida matnini o'qiyapman degandek. İmam Maturidiy muboshoratan to'g'ridan to'g'ri Muhammad ibn Muqotildan aqidani olgan. Fiqhul Akbarni bu kishidan olgan sanadini. Muhammad ibn Muqotil İmam Muhammadning majlisida o'tirgan. İmam Muhammadning majlisida o'tirgan. İmam Muhammad Abu Hanifaning eng yaqin shogirdi. Abu Hanifaga ikkita sanat bilan İmam Maturidiy ulanyaptilar. İki dona sanat tepada. Bazı tariqada 3 ta sanat bilan bitta yo'l bas, yana 2 ta yo'llari bor. 2 ta yo'l orqali 3 ta sanat bilan erishganlar. Va Kitobi Tavhidda asosan Fiqhul Akbarga urg'u berganlar. Oldin men ba'zi meni suhbatimda bir anaqalarini keltirdim bitta misolni. Ibn Taymiy rahimahullohdan so'rashgan. Alloh taoloni jism desak bo'ladimi deb. Jism desak bo'ladimi? La kal ajsam deymiz. Alloh taolo jism la kal ajsam desak bo'ladimi deganda Ibn Taymiy aytganlarki, jism deganda lug'at e'tiboridan ikkita narsani tushunish mumkin. Birinchisi, moddadan, molekuladan, atomdan tashkil topgan murakkab narsani jism deyiladi. Bu jihatdan Allohni jism deb bo'lmaydi deganlar. Bu jihatdan Allohni jism deya olmaymiz. Alloh moddadan murakkab tarkib topgan zot emas. Lekin jism deganda ko'riladigan, ko'rsa bo'ladigan narsaga ishlatiladimi? Ha, mana bu jihatdan Alloh taoloni jism lakal ajsam desak bo'ladi deganlar. Bu gapni Usmon Dorimiydan olganlar. Usmon Dorimiy 2-3 ta sanat teparog'ida bu kishini ya'ni tariqalari. Bu gapni salafda hech kim gapirmagan. Jism, araz kabi gaplarni Maturidiylar gapirgan deyshadi. Ibn Taymiya ham gapirganlar. Ibn Taymiya jism, araz gaplarni ahli qalamga qarshi gapirgan deydi. Ha Maturidiy ham shunaqa gapirgan. Maturidiy aqlni naqldan ustun qo'ygan deydi. Yo, ustun qo'ymagan. Naqlni tushuntirishlikda aqlga murojaat qilgan deydi. Ibn Taymiya ham shunaqa qilgan. U ham naqlni tushuntirishlikda aqlga murojaat qilgan. Ha Ibn Taymiya aqlni ustun qo'yganlarga qarshi bu uslubni qo'yilgan. Ibn Maturidiy ham shunaqa qilgan. Oxiri olib kelsangiz baribir ahli bid'atdan deydi. Endi mana shu masalada kim salafga ergashyapti? Kim Abu Hanifaga ergashyapti? İmam Maturidiy tavhidda aytadilar ki biz Alloh taoloni jism lakal ajsam demaymiz degan. Jism lakal ajsam demaymiz. Nimaga? Chunki jismning ismi moddadan tarkib topgan narsaga ishlatiladi. Agar moddadan tarkib topgan narsa bo'lmasa, uning jism nomi yo'qoladi. Alloh taoloni nima deymiz? Shay deymiz deganlar. Wa huwa shay'un lakal ashyo deganlar. Shay ko'riladigan zotga nisbatan, mavjud zotga nisbatan ishlatiladi. Va bu gapni Imom Maturidiy kimdan olgan? Muhammad ibn Muqotildan olgan. Muhammad ibn Muqotil bu gapni kimdan olgan? Imom Muhammaddan olgan. İmam Muhammad bu gapni kimdan olgan? Abu Hanifadan Fiqhul Akbardan olgan. Fiqhul Akbar Fiqhul Akbarda. Wa huwa shay'un lakal ashya. Ma'na shay'i isbatuhu bila jismin wala jawharin wala didda lahu wala nidda lahu wala misla lahu deb matnni davom ettirganlar. Ha, Alloh taoloni shay deymiz. Shay lakal ashya deymiz. İmam Maturidiyga aqida borasida ergasharkanmiz, to'g'ridan to'g'ri İshonchli sanat bilan Abu Hanifaning mazhabiga ergashayotgan bo'lamiz aqidada. Abu Hanifaga ergashayotganimizda Hammod ibn Sulaymonga ergashayotgan bo'lamiz. Hammod ibn Sulaymonga ergasharkanmiz, Ibrohim Nahaiyga ergashayotgan bo'lamiz. Ibrohim Nahaiyga ergasharkanmiz, Alqamaga ergashayotgan bo'lamiz. Alqamaga ergasharkanmiz, Abdulloh ibn Mas'udga ergashayotgan bo'lamiz. Abdulloh ibn Mas'ud Rasulullohni eng ko'p mulozamatda tutgan, ya'ni ko'p yo'llarda yurgan sahoba. Mana sanat kim ekan salaf kergashayotgan? Kim? Bu masalada biz %100 salaf kergashayapmiz. Abu Hanifaning mazhabidamiz. Qaysi tariqadan? Imom Maturidiy keltirib bergan tariqadan, shu mazhabdamiz.
Bismillah. Demek umumi hülasa degen de Abu Hanife rahimahullah ki ergeşemem ben maturidige mas deyiş o da primitif gap, sathi, yüzeki gap. Yüzeki gap. Bunu bilmeye eğitiyatken adam yüzeki gap eğitiyatı. Bilip eğitiyatken adam hile kliyatı. Makir kliyatı. Asla Abu Hanife'ye mi ergeşkisi yok bu. Fakat İmam Maturidi'ni abrosuzlantırış için Abu Hanife rahimahullah'ın isimlerinden faydalanmakçı. Bu üslubunu gördük biz. Yaş bulamaz mıyız? Ramazan Buğti rahimahullah'ını abrosuzlantırış için Yusuf Karzavi'ni gapidan faydalanmıştı. Yusuf Karzavi rahimahullah'ını abrosuzlantırış için Südeys Hafizahullah'tan faydalanmıştı. Kiin ahırı Südeys'ni hem Daccal'ı çıkarıştı. Özlerini aklaş için ulamalarını birbirlerine karşı etken siyasi karşılarından faydalanışa uğradı. Aslı tegi de bunların bir ortasına ular ergeçmeydi. Maksat özlerini aklaş için kılıngan hareket bulup kaladı. Bismillah. Cezakumullah, hayral cezam. Muayyakum. İmam Tahavi Rahmetullah Aleyh'in akidelerine yazılayan şerhlerinin diğerlik hemmesi Maturidi ulamalar tamamından yazılgen iken. İlla bir de şerh var. Abdülaziz. Abdülaziz. Hanefi bulup meşgul bulgen. Uşak kişinin şerhi 100% 100% Taymiyye akidesi bu içe, Selefi akidesi bu içe yazılgen. Günümüzdeki Vahabilerini, Selefilerini akidesi bu içe yazılgen. O kişinin Hanefi deyişedi, Hanefi mezhepte ya ki fıkıhta Hanefi bulgeni üçünmez deyişedi. Lekin mi afsuslar bulsun ki, goya ki Akidatü Tahaviyyani bundan başka şarkı yok dek, fakat şunu okuşadı, şunu okutuşadı, şunu targıp kılışadı. Şansız İstanbul'da niçte haklısız, yüzde mi, minde mi, ondan hem kop haklısız, o dizgi etkisi verilerdi şu kitap. Başka kitap ki bu derecede bir filter kaçmaydı. Yetkizip verişmeydi. Sebabı şu Abdülaziz Hanefi de meşhur bulgen zat o da aslında İbn Taymiyye'ni rahmetullahi aleyh akidesini, salafi akideni cismiyye haşaviyye akideni İmam Tahavi rahmetullahi aleyhinin akidesi sayası aslında yaşırışki hareket kılgen. Sizlerden hem sorasayınız, kaç kitap mı tavsiye kılarsınız? Fakat şu bitti kitap tavsiye kılarsınız. Ben Tahavi'nin akidesi var dedi. Abdülaziz Hanefi'nin kitabını okuyun dedi. Goya ki Abdülaziz Hanefi'nin Maturidi akidesi de bulgen de kılıp kursat ki hareket kılışadı. Allah Ta'ala ozu adaşı kalıştan asırasın. Çünkü okşaş fıkıhta bir saval. Min Hanefi'men deyişadı. Men Hanefi men deyişadi. Fakat zayıf hadisler kelgende zayıf hadisini terk kılır, sahih hadiske amal kılaman deyişadi. Misal üçün, kan çıkışıda Hanefiler İmam-ı Azam'ge sahih hadis itibarmagen, zayıf hadisini olgen. Ya ki bulmasam, rahul yedeyin. Rukuge keçide, rukudan keçide, kolunu kurtarış meselesi de hem. Ya ki bulmasam, kindikini asıya koyuşna. Kolunu kindikini asıya koyuş. Aminin avaz çıkarıp eydiş gibi meselelerde sahih hadiske amal kılaman. Lekin men Hanefiman. 5'te 10'te meselede sahih hadiske amal kılışım bile Hanefilikten çıkıp kalmayman deyip dava kılışadı. Bu Hanefiler hakikatte Hanefi mi? Davası hakikatte doğru mu? Yo, bu dava uşan o ben biraz maddi cihattan misal keltirdim. Bugünkü zamanımızda Elon Musk'ını ticari hareketlerini üstüden külüyetken adamı yapı bu. O'zining cho'ntagida xemiri yo'q, Elon Musk'ga aql o'rgatyapti bu. Uni gapi gap olinmaydi. Men sahih hadisga ergashaman degan gap, bu gapni Imom Shofiyining gaplarini dalil qilib, "Iza sahhal hadis fa huwa mazhabi" degan Abu Hanifa rahimahulloh, "Mening gaplarim sahih sunnatga muvofiq kelmasa devorga uringlar" degan gaplari, "Men qayerdan olganligimni bilmasdan turib amal qilgan odamga joiz emas" degan gaplari ostiga berkinib bu gaplarını tarqatish yaptı. Bu gaplar doğru mu dese aslan doğru. Fakat o'sha doğru narsani orqasida yuklatilgan yuklamani ado qila oladigan odamga doğru. Bir hadis İmam Subki ma'na qawlil imam al-Muttalibi iza sahha al-hadis fa huwa madhhabi degan kitobni
İmam Şafii'nin şu yaplarına yazgan. Eğer hadis sahih bulsa o şey benim mezhebimdir degen gapning manası. İmam Muttalebi'nin bu gapning manası. Uşan da etken sizge bir sahih hadis yetip geldi. Sahih hadis yetip geldi. Endi şunge mezhebinin bunge amel kımagalligini zahiren karab amel kıpkete uğrayış doğru mu desen o doğru değil. Ne bakırlar dese birinci orunda bana şu hadis İmam Şafii'ye yetip bormagalligini ispatlaş gerek. İmam Şafii'ye şu hadis yetip bormadı mı? Anık yetip bormagan mı? Mantıkan karamaydı bitti. Mantıkan karası hemen arsanı insan aklını üstün koygan bu karadı nakıldan. Bu cahide nakılge müracaat kıladı. Kanı imamını hemen kitaplarını okup çıksın. Şu hadis o kişiye yetip bormagalligini ispatlasın. Yetib bormagandan keyin bunga amal qilishligi sahih hadis muqaddam turadi. To'ppa to'g'ri. Biz Imom Shofiyning Shofiy fikriga ergashmaymiz. Imom Shofiyning usul asosida sunnatga ergashishligiga ergashamiz. Shofiy bo'lsak. Bu aniq bu. Imom Shofiy o'zlari shuni aytayaptilar. Idza sahal hadis fa huwa mazhabi. O'zlarini ozod qilyaptilar. Men sahih hadisga ergashaman. İmam Abu Hanife, meni gaplarim sünnetke muvafık kelmese, devorga uring degende iki xil manası var. Bittesi. Men oşa iştihat meselelerde kitabı sünnetke suyaraman degene bu. Suyanmaganim o din iştihadi meselemez degene. Anık suyanayıp men yani degene. Oşan için onu ispatlaş gerek. Mabada yetib borganini ispatladı yu, yetib bordi. Körüp durdu. Bu asanmaz. O şey yetib bormaganını ispatlaş doğrusu da bu Asarul Hadis Fihtilaful Fuqaha radiyallahu anhum kitabı da Muhammed Avvam'a keltirgenler. Abu Hanife'ye falan kitap yetib, falan hadis yetib bormagan deyiş gap, gapirişlikte asan. İspatlaşlikte qiyin. Mesela bitti misal deyirler. O şey La salata limen lem yakra bi fatihatil kitab. Hadis sahih hadis. Bana şu hadisini Abu Hanife'ye yetib bormagan. Agar yetib borgandaydi, Fatiha surasini o'qishlikni farz derdi. Fatiha o'qilmasa namoz bo'ladi demas edi. Degan mantiqiy bir gapni gapirgan. Shunda u kishiga aytishganki, siz Abu Hanifaning musnadlarini o'qiganmisiz? Musnadlari matbu, hozir qo'limizda musnadlari bor Abu Hanifaning. O'zlari muhaddis, Abu Hanifa hadis rivoyat qilganlar. Yo'q, o'qimaganman. Oching. Açtı deydi. Neçinci bette açsa, uşa bette Abu Hanife özleri ravi yeken. Uşa hadisini özleri rivayet kıyken. La salate liman lam yakra bi fatihatil kitab. Fatihatil kitabını okumagan adamın namazı namaz emas degen gapni ravi özü Abu Hanife özleri özüge hadis yetib bormaganmış. O gap asan gapira uğrasan. Lekin özü rivayet kıyken. Demek nimaga olmagan bunu boshqa sabab bilan olmagan. Sababini ham istab topa olmasa, nimaga olmaganining sababini ham istab topa olmasa, hadisning sahihligiga 100% ishonch hosil qilsa, Shofiylar shu mazhab masalalari bo'yicha Shofiylarning keyingi avlodi, Muzani, undan keyingi barcha Ibn Salohlar, Imom Navoviylar to o'zigacha yetib kelgan ulamolarni bu hadisga aytgan fikrlarini o'rganib chiqib undan keyin mutlaqo yetib bormaganini, bu mavzu to'g'risida Imom Shofiy mutlaqo bexabar ekanligini 100% isbotlasa, ha, hadisga ergashadi. Isbotla olmasa, unda chiranmasin. O'zi odatda isbotla olmaydi, yuqorida aytilgan gaplar juda og'ir yuklamalar. Buni da'vo qilgan bir qancha odamlar dunyoni o'zida ulamolar tomonidan to'xtatilgan. To'xtan deyilgan. Ibn Jarir al-Tabari mujtahidlik da'vo qilganlar to'xtan deyishgan. Abu Hamid al-G'azoliy qancha urinish qilganlar, oxiri yo Shofiyda qoldim deganlar. Imom Tahoviy qancha urinish qilganlar, oxiri Shofiydan chiqib u yoq bu yoqqa murojaat qilib oxiri Hanafiyga o'tganlar. Yo'q, boshqa yo'l yo'q. Katta-katta zotlar bu masalalarda mazhabning zaruratan mahfuz ekanligi, ma'sum ekanligini isbotlangan. Ularga hadislar 100% yetib borgan. Illa yasir, u yasirni keyingi avlod to'ldirgan. To'ldirgan va bu ma'sum. Bu mazhab masalasi islom ummatini bugunga qadar muhofaza qilib kelgan Qur'onning bashoratidan
kaynak bo'lgan, ya'ni qaynab chiqqan masala hisoblanadi. Men hadisga sahih ergashaman degan odam aslida talfiqqa ergashayotgan bo'ladi. Men o'sha misolni keltirdim. O'shalarning hammasi bismillah. Mana shu masalalarda mana bu sahih hadisga ko'ra ergashayapman desa, o'sha masalani o'rganing. Aslida u masala uning hayoliga ko'ra yengilroq ko'ringani uchun sahih tuyulyapti. O'zi sahih, u ham sahih u, bunga yengilroq ko'rinyapti. Masalan, Hanafi mazhabida zakotni, narxini berish, qiymatini berish joiz. Bu masalada Hanafilar dalili kuchli deyapti. Nima asosda kuchli deyapsiz buni? Bitta asosi bor, yengilroq. Zakotni o'zidan, bug'doyni o'zidan ber desa qiyin bo'ladi. Yengil asos bo'lyapti-da Hanafilarga o'tib olyapti bu joyda. Qon chiqsa tahora sinmaydi. Masalani unga jozibali jihati nima? Yengilroq. Qon chiqsa tahora sinmaydi. Tahorat yangilab o'tirmaydi. Oson ekan deydi, ergash ketaveradi. Lekin Imom Shofiyning usullariga ko'ra, Abu Hanifaning usullariga ko'ra, ularga bu hadis yetib borgan u, ularning usullariga ko'ra qon chiqsa tahorat sinadi, sinmaydi deyishlik ilmiga asosan bo'lgan. Nafsoniyatiga ko'ra islom dedi yengil dinki deb paypoqqa mahs tortib ketaverish asosida bo'lmagan. Mumkin emas unaqa qanaqasiga nafs havoi nafsiga ergashib yangitdan bir mujtahidlarga muxolif gap gapiradi. Mutlaqo noto'g'ri. Omin jahri aytish masalasi. Rafliyaday mavzulari. Rafliyadan yetib borgan. Abdulloh ibn Muborak bilan Abu Hanifa rahimahullohni yonma-yon namoz o'qiganlar rivoyati bor. Ba'zi ulamolar Abdulloh ibn Muborak fiqhiy masalalarda Abu Hanifani etagini tutgan deyshadi. Abdulloh ibn Muborak yonma-yon turganlarida Abu Hanifa rafliyadan qilib birinchi kirishdi. Namoz o'qidilar. Abdulloh ibn Muborak har rukunda rafliyadan qildilar. Rafliyadan qildilar. Shunda namozdan keyin Abdulloh ibn Muborakka qarab Abu Hanifa aytdilarki, "Rasul uchmoqchi bo'lib ucha olmadingiz-a?" dedilar. Deganda Abdulloh ibn Muborak aytganlar, "Sizdan boshida uchmoqchi bo'ldingiz, sizdan ucha olmadingiz" degan. Bu ikkalalarning o'rtasida bir latif suhbatda bundan nima olish mumkin? Abu Hanifaga bu hadis yetib borgan edi. Rafliyadayni yonlarida Abdulloh ibn Muborak turibdilar. Bu kishi muhaddis. İmam Buhari'nin şeyhi. Mana şu zotlardan ko'rib turibdi fakat Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu'dan Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'nin en ahirgi namazlarını, ko'rinishlarini olyaptilar. Çünkü namaz takamillashib boryapgan ibodat. Namaz başıda başqacharoq, en başıda tahorat farzmasidi namazdı. Doğru mu? Tahorat farzmasidi. Mekke davrida nozil bo'ldi namazın farziyeti. Miraç Mekke davrida bo'ldi. Ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila solati faghsilu wujuhakum va aydiyakum ila al-marafiq oyati Madinada nozil bo'ldi. Makka'dan Madinagacha namozning farziyati mavjud edi. Tahorat farz emas edi, keyin mukammallashdi. Namozda oldin gapirilardi. Imom Muslim bob ochganlar al-kalam fi solat degan namozda gapirardi odamlar. Muawiyat ibn Hakam as-Sulami kelib odamlar namoz o'qib turgan paytida gapirib aksi urganga yarhamukalloh va yashfik dedilar namozda. Imom Muslim rivoyati. Keyin sahobalar bir-birlariga qarab ko'zlarini katta-katta qilishdi. Jahl qilishib. "Meko'l ko'zingni katta qilyapsan" dedilar namozda. Keyin payg'ambarimiz namozdan chiqib aytdilarki, "Bu namoz unda bandaning gaplaridan gapirilmaydi" dedilar. Demak, dastlab bir kishi Yamanga ketayotgan paytida Payg'ambarimizning namozda turganlarida salom bersam alik oldi dedi. Yamandan qaytib kelib Rasulullohni ko'rdi, namoz o'qiyotgan ekan, salom bersa alik olmadilar. Namozdan keyinki aytdilarki, bu namoz bandaning so'zlari ishlatilmaydi bu yerda dedilar. Demak, namoz komil bo'lib boryapti, takomillashib kelyapti. Eng oxirgi rivoyat kimda bo'lishi mumkin? Abdulloh ibn Mas'udda. Fiqh borasida Abdulloh ibn Mas'udni oldiga kim tusha oladi? Sahobalarning ichidan kim tusha oladi? Hech kim tusha olmaydi. Abdulloh ibn Mas'ud gapirgan paytda hamma jim turadi. Bu kishi Kufaning madrasasini mudarrisi, eng katta zotlardan. Bu kishining rivoyatidan oldilar. Demak, rafliyadayn keyinchalik mansux bo'ldi. Sahih rivoyatlarda bor,
keyin mansuh bo'ldi. Mana shu mansuhni oldi bizda Hanafiy mazhabi. Shu bilan birga Shofiylarni tanqid qilmaymiz. Ha, rufliyadayni mansuh bo'lmagan, sahih sunnatda sobit desa amal qilsa qilaversin. Bu borada bag'ri kengmiz. Lekin hadis Abu Hanifaga yetib bormagan deb ta'na qilsa, unda ularga qarshi gapirishimiz kerak. Alloh rozi bo'lsin. Katta rahmat. Jazokumulloh xayron. Salomat bo'ling. Hozir bizni ham Facebook'dan ham YouTube'dan kuzatib turgan do'stlarimizga bir tavsiyangiz bo'lsa, bu e'tirozlarni ko'tarayotgan, o'zlarini salafiymiz deb nomlayotgan vatandoshlarimiz yoki millatdoshlarimizga nisbatan bizni kuzatuvchilar, bizni eshituvchilar qanday munosabatda bo'lsin? Yaxshi savol berdingiz. Mana shu mavzu kerak edi. Ko'pincha shaxsan meni o'zimni profilimga nisbatan qo'ldan kelgancha o'ta sharafsizlarcha montaj, haqorat, tuhmat, bo'xton, pastkash faoliyatlarni qiladigan trolling yoki yuzi ochiq, yuzma-yuz kela olmaydi-yu uzoqdan turib qahramonlik qiladiganlar bor. O'shalardan ta'sirlanib biz fikriy ma'noda salafiylikni targ'ib qilayotgan odamlarga ilmiy raddiya berar ekanmiz, biz ham ularni haqorat qilsak bo'lar ekan deb o'ylamaslik kerak. Biz musulmon birodarlarga nisbatan har doim odobimizni saqlashimiz kerak. Sizga bizga zulm qilganning ijodati bor xolos. Zulm qilib shaxsingizga nisbatan haqorat qilsa, unga javob qaytarish. Unda ham odob doirasida haqqimiz bor. Lekin masalan endi mashhur bo'layotgan odamlardan, ya'ni mavzulardan gap ochilar ekan, darro falonchiga laqab qo'yish, pistonchini haqorat qilish joiz emas, to'g'ri emas. Biz masalani ilmiy jihatini o'rganib qo'yishimiz kerak. Eng yengil jihati, eng sodda ko'rinishi okeanga yuringlar, o'zimiz suzib o'tamiz deb to'rtta odam chiqib olgan, orqasidan ergashayotgan odamlarga yaxshi gapirishimiz kerak. Do'stim, bu okeandan siz emas, sizni ota-bobolaringiz ham o'ta olmaydi. Kema turganda nima qilasiz deb ularni orqaga qaytarish kerak. Lekin hargiz ularga nisbatan musulmon musulmonning orasida nafrat, haqorat, oxiri qatliga olib boradigan mavzularga kirishib ketmaslik kerak. Masalan, ba'zida meni bunaqa masalalarda tanqid qilishadi. Manda ha, insongarchilik sifatida ba'zan haddidan oshganlariga nisbatan haddini bildiradigan darajada javob berganlarim bor. Bu masalada menga ergashmang. Biz nima qilishimiz kerak? Salafning fahmidga to'g'ri yo'ldan ergashishimiz kerak. Imom Maturidiy orqali aqidada fiqhiy masalalarda o'zimizning mazhabimiz bilan boshqa mazhablarni tan olamiz u va o'rtada chiqib olib Abu Hanifani ham Shofiyini ham olaveramiz degan odamlarga nasihat qilishimiz kerak. Yaqinimiz bo'lsa tushuntirishimiz kerak. Otalar farzandlaringizni o'shalarning qo'liga oborib shunaqa tabiatli tarbiya qilib qolinishligida oqibatda qo'liga qurol olib sizni ham kofirga murtadga chiqarishligidan oldin ko'zimizni ochishimiz kerak. Ko'zi ochishimiz kerak. Bu real voqealik bu, hodisa bu. Abdulloh Zufarni 2016 yilda IŞİD'ga da'vat qilib, IŞİD haqiqat, kim IŞİD'ga qarshi chiqsa bog'iy bo'ladi, kim IŞİD'ga qarshi chiqsa ularni o'ldirish IŞİD'dagilarning haqqi bo'ladi degan fatvosi 2020 yilda shundoq 180 gradus o'zgarib qoldi. O'sha 2016 da aytgan edik biz. Oy, noto'g'ri bu deb. Hozir ham shu gapni aytyapmiz, noto'g'ri deb. Hozir ham Abdulloh Zufarning da'vatini noto'g'ri deyapmiz. Mana shuni rosa shu mavzuga aloqadorda 2015 yili o'sha sizni keltirgan ismni ustozi aytyaptiki, biz bizga kelganlarni to'g'ri yo'lga yo'naltirishimiz Buxoriy Katibatul Buxoriyga, u paytda Buxoriy katibasi bor edi, xolos. Bu jihatda tavhid hali shakllanib yo bilinmagan edi. Shunga da'vat qilishimiz kerak, ularga yuborishimiz kerak. Keyin men aytdimki, nimaga dedim. Nimaga desam, yo'qsa bular IŞİD'ga ketib qoladi dedi. Ha, IŞİD'ni botilligini bilmagan darajadagi insonni qanaqa qilib maydonga yuborsa bo'ladi dedim. Juda johil ekan. Qanaqa qilib borsa, nima qiladi u bunaqangi johil odam dedim. Yo'q, bo'lmasa ketib qoladi dedi. Shoshmaysiz dedim.
Bunaqangi odamlar nimaga faqat sizga keladi-da menga kelmaydi dedim. Chunki menga kelsa qulog'idan cho'zib o'tirgizib o'qitaman dedim. Sizga kelsa to'g'ri ro'paraqada jo'natib yuborasiz dedim. Shu narsani to'g'ri qilding. Desam, yo biz baribir adashib qolmaslik kerak dedi. Adashib qolmaslik kerak, ishga ketib qolmaslik kerak, biz to'g'riroq yuborishimiz kerak, mundoq qilishimiz kerak, mundoq qilishimiz kerak. Talabalaringiz-chi dedim. Ya bular o'qish kerak. Bularning o'qish haqqi bor-da, ularning o'qish haqqi yo'qmi? Yaqinda bir necha oy oldin bir katta bir suhbat bo'ldi, 6-7 soat suhbat bo'ldi. Ya o'qishga qaytdilar fikrlaridan, bu xato qilganlarini tushunyaptilar ekan, deb himoya qilishga harakat qildi. O'qishini himoya qilib keladigan, orqasida turadigan 6-7 kishi edi. Aytdimki, u kishi samimiy tarzda qaytdimi bu fikrlaridan yoki kimlardir qayt deganligi uchun qaytdimi? Shu savolimga javob bera olmay qoldi. Ya haqiqatda to'g'ri aytasiz deb. Agar uni ham orqasida turganlarga biz bu ishga aralashmaylik desa, ular bizni yomonotliq qilardi. Ular ular orqasida turganlarni o'zi qaytdi deyapti. Orqasida ko'pdi. Orqasida turganlarni o'zi qaytdi. O'shanga bu ham qaytdi deyapti. Shoshmang dedim. Siz u odamni mendan himoya qilmang dedim. U uni orqasida turganlar qayt deganligi uchun qaytayotganmiz, ertadan keyin uni orqasida turganlar bos deganmiz, bos desa bosadi dedi. To'g'rimi desam, haqlisiz dedi. Odam 5 yil, 6 yil qatmasdan turib, 5-6 oyda qaytib qolsa, u nima degani bu? Siyosiy bosim, u aniq u. Siyosiy bosim edi. Abdulla Zufar ham siyosiy bosimmi orqasidan shu gapni gapiryapti. Aniq u. Chunki Abdulla Zufarni IShIDga da'vat qilayotgan paytida o'tirgan joyi shuni taqozo qilardi. Undan keyin IShID parokanda bo'lgandan keyin hozir aralashib yurgan joyi IShIDni tanqid qilishini taqozo qiladi. Ertaga Alloh ko'rsatmasin, yana bitta jamoat chiqib, ular ham qo'liga iqtidorni olib Abdulla Zufarni oborsa, ularni maqtab hozirgi o'tirgan joyini tanqid qiladi. Bularda pozitsiya, prinsip yo'q. Bularda prinsip kuchligiga ergashish, ko'rinishda, zohirda. Chunki o'zi aqliy salohiyati yetuk emas. Yosh salohiyati musoada bermaydi, ya'ni ilmiy salohiyatga muvofiq emas. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan yahruju fi oxiri zaman qavmun yoki yahruju qavmun fi oxiri zaman hudasaul asnan sufahaul ahlam deganlar. Oxirgi zamonda o'sha yosh bolalar chiqadi. Yosh bolaligi xiffadan kinoya degan ulamolar. Xiffa yengiltak. Pozitsiyasi yo'q. Kim to'g'ri bo'lsa ergashib ketaveradi xayolida. Bu to'g'ri bo'lsa kerak. Kecha IShIDni haq deb turardi, bugun jabhani haq deyapti. Mana aytaman, hozir ham IShIDdagi musulmonlarni ham, IShIDga aralashib qolgan musulmonlarni ham birodarim deyman. O'sha paytda ham aytgandim. Hozir ham aytaman. Jabhadagi birodarlarni ham musulmon birodarlarim deyman. Ular meni murtad deyapti, ular meni kofir deyapti, saroy mulla deyapti. Og'ziga kelgan gapni gapiryapti. Men ularga aytayapman, qiyomat kunida javob bera olmaydigan gapga aralashma, kirma. Men bir gapni gapirar ekanman, ilmiy asosi, siyosiy tahlili bo'lmasa gapirmayman. Agar xato bo'lsa, shaxsiy fikrim bo'lsa, tashavor. O'sha paytda aytgan gapimizda sobit turibmiz hozirgacha. Oldin uni maqtab Oldin uni maqtab, keyin buni maqtaganimiz yo'q. Ali roziyallohu anhu ning go'zal so'zlari bor-ku. Xavorijlar haqida aytayaptilar. Bu ummatni itlari haqida. Aytadilarki, ixvonuna bag'ov alayna. Ular bizni birodarlarimiz. Bag'ov alayna. Aynen. Bizga bog'ilik qilishdi-da. Aynen, bizga bog'ilik qilishyapti. Lekin biz ularni birodar deyaroq shularga mahliyo bo'lib qolgan, ularning sehrli gaplariga aldanib qolgan do'stlarimizni ogohlantiryapmiz. Bunda o'zimizni xatarga qo'yayotganligimizni yuz-yuz bilamiz. Aqlimiz zaif odam emasmiz. Ha, bizga qarshi turgan o'sha hozir nomi zikr qilingan odamlarning orqasida xatarli tashkilotlar bor, uni bilaman men. Xatarli tashkilotlar, ular bir insonga suiqasd qila oladigan tabiatdagi odamlar. Ularga sistema kerak, shaxs, nomus, vijdon kerak emas. Ularga sistema kerak. Sistema, ya'ni nizom, intizom davom etishligi uchun har qanday narsaga bular tayyor odamlar. Men shunaqangi voqealarni eshitganman, aytsam, odamlarning quloqlari kuyib ketadi.
Ben onu içimde saklayıp yürütmem bazı narsalarını. Yani bu siyasi oyunların içi de. Şunun için dostlarımızga, biraderlerimizga yapımızını şahsi menfaatimizga alakası yokligini hamma biladi. Bu gapni gapirarken ben meni şahsi menfaatim yok. Belki menge xavf ihtimali var. Lekin kıyametdeki xavf omonatni ko'ra turib, bila turib, millatni jarga ketayotganligini ko'ra bila turib indamay turishlik xiyonatidan qo'rqqanim uchun gapiryapman men. Qabul qilsa alhamdulillahi robbil alamin omonatni ado qildik, qabul qilmasa Allohu akbar, innalloha la yahdi al-qawma zolimin, zolim bo'lgan, haqni haq o'rnida qabul qilmaganlarni Alloh hidoyat qilmaydi. Va Alloh subhanahu va taoloning irodasi doirasida hidoyat masalasi. Men o'zimizga quloq solib turgan birodarlarga shuni aytmoqchiman. Bir kishi yaxshi maqola yozibdi. Sizlar bizni ulamolarni, bizni talabalarni haqorat qilsanglar, bu tanqid deylar ekan. Biz sizlarni haqorat qilsak, axloqsizlik deylar ekan. Sizlar laqab qo'ysanglar bo'laverar ekan. Biz laqab qo'ysak bo'lmas ekan deb. O'sha paytda o'ylab ko'rdim men. Haqiqatda shu kunga qadar asosan haqorat kampaniyasini sistematik shaklda amalga oshirganlar bir marta javob bersak bizni haqorat qilyapti deb olamga jal solishyapti. Har kuni 24 soat haqorat qilyapsizlar. Musulmonni haqorat qilyapsizlar. Kofirdan olib murtadga solyapsizlar. Oxir oqibatda haq baribir zohir bo'lyapti. Umumiy ma'noda shu ya'ni Alloh subhanahu va taolo haqda sobit qilsin. Ilm o'qishlik kerak, ayniqsa hozir Turkiyada yurganlar birodarlarimiz. O'sha mazhabni tutgan, to'g'ri usulga asoslangan ustozlarni etagini mahkam ushlash kerak, to'g'ri yo'lda yo'nalish kerak. Faoliyatga kirishdan oldin albatta taammul, fikr ilmiy asosga suyantirish kerak bo'ladi. Alloh ajr bersin. Oxirgi ikkita savol bor. Shu savolga o'tishdan oldin savollarimiz qisqa bo'ladi inshaalloh. Sizlarni haq yo'lda emasliklaringga eng katta, eng oddiy isbot shu bo'lsa kerak deymanda o'zimcha. Qaranglar, bizni ustozlarga muxlis bo'lib, shogird bo'lib, ularni sevib, ularni suhbatini ishlayotganlar harom ishga qo'l urmayapti, montaj qilmayapti. Haqorat qilmayapti yoki bo'lmasam shunga o'xshash ishlarni qilmayapti. Sizlarni ustozlaringga ergashayotgan, sizlarni ustozlaringni shogirdlari bo'lsin, muxlislari bo'lsin, muridlari bo'lsin va hokazo. Haqorat halol, montaj halol, kamsitish halol. Harom narsani o'zi yo'q. Mana shu narsani o'zi orada kim haq, kim nohaq ekanligiga yaqqol eng oddiy va eng kichik dalil deb bir necha marta aytgandim. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Juda ham qisqa savol. Oddiy talib ilm ukalarimiz, hozir bizni asosiy Zoom'dagi qatnashchilarimiz, talib ilm ukalarimiz, do'stlarimiz bahs munozara qilsinlarmi shular bilan? Bahs munozaraga vaqtlarini, kuchlarini sarflasinlarmi? Shu gap ko'p uchrayapti. Masalan, biz shu bahs maydoniga kirib qolganligimizdan o'zi afsuslanamiz aslida, chunki bahs maydoni bo'lmasa yaxshi edi. Biz bahs maydoniga kirishlikka juda ishtiyoq bilan kirganimiz ham yo'q. Ming afsuslar bilan kirdik. Sababi to'satdan bir joyda suhbat kelyapti bizga. Biz bu paytlarda Sihohu Tis'ani tarjimasi, tahriri kitob qilib chiqarish bilan band edik. Va fiqhiy masalalarda kitoblarning tarjimasi, tahriri bilan band edik. Hozir ham shu band bilan band bo'lib turibdi bizni yonimizdagi birodarlarimiz. O'zimiz ham kitoblarga murojaat qilib turibmiz. Lekin to'satdan bir odam chiqib Maturidiy bilan Imom Buxoriy aqidasi o'rtasidagi farq, Imom Maturidiyni imom ham demaydi, u adashgan, mana salaf bu deb yolg'on gaplarni tarqatish boshlashyapti. Bir indamay turibmiz, maydonni egallashyapti, ikki indamay turibmiz, maydonni egallashyapti, atrofimizdagi odamlar ularni eshitdingizmi, mana ahli ilmlar ekan deyishyapti. Mana shu gapni gapirmagan ekansizlar deyapti. Keyin bu o'zimdan o'zim chiqib gapirganim yo'q, ulamolarning maslahati. Bu masalada butun dunyoda sizni xabaringiz bor. Butun dunyodagi eng kuchli o'zbek zabon musulmon ulamolarini guruhlari bor. O'sha joyda biz talabalar a'zomiz. Ular bizga tavsiya qilishdi. Bu oldi olinmasa
kelajakda ummatni yondirib yuborishi mumkin bo'lgan masalalar. Tezlik bilan bunga javob berish kerak deyishdi va o'zlari orqamizda turib ilmiy masalalarda qaysi manba qanday, qaysi joydan qanday javob berishkini o'rgatishdi. Biz noqil sifatida gapirdik chiqib. Bu masalalarga ommatan urunishligi joiz emas. Chunki talabalarning hadis ilmiga, fiqhga, tasavvufga, ummatga kerak bo'lgan masalalarga vaqt qolmaydi. Agar hamma bu masalaga aralashib ketsa va doim tortishish, doim bahslashning oqibatida nafrat, adovat ko'payib ketadi. Shuning uchun talabalarga eng ya'ni qattiq ta'kidlangan tavsiya shuki, ilm o'qish kerak. Ilm o'qib hamma narsani chekkaga surib, ilm o'qib yurish kerak va maydonni to'ldirishlikda mutaxassislarni o'ziga topshirib, har kim o'zini ishini qilish kerak. Agar yana kimdir chiqib Imom Maturidiyga tilini uzatsa, yana aytamiz, tilini kesib olamiz. Bu ummatning qadimidan bugunga qadar bu ish o'zining taxassusida bo'lib kelgan. Ulamolar poylab turishibdi. Yana chiqsin, yana gapirsin Imom Maturidiy haqida, biz raddiyasini beramiz. Imom Maturidiyning o'zining gapi bilan beramiz. Bu haqida biz noqilmiz, raviyimiz, bizga aytayotgan ulamolarning gapini yetkaza olamiz. Odamlar, ulamolar ummatning tashvishini qilyapti va talabalarga bu tavsiya qilinmaydi. Tortishish, bahslashish to'g'ri emas. Maydonni to'g'ri masala bilan to'ldirishlikka harakat qilish kerak. Inshaalloh shu bilan yaxshi natijaga erishiladi. Talabalarga bahs munozara qilish tavsiya qilinmagandan keyin talaba ham bo'lmaganlarga albatta va albatta ta'kid bilan tavsiya qilmayman deysiz. Albatta. O'zi bahsni bahsni masalasini bahs qilib turgan doiraga tashash kerak. Bahs bo'lib turgan doira bor o'zi. Siz agar mana hozir dahriylarning guruhlari bor. Mendan ko'p odam so'raydi. Dahriylarning guruhlariga kirib kuzatib tursak bo'ladimi? Bo'lmaydi dedim. Bo'lmaydi. Gapimga quloq solmasdan bir kuni bir ota keldi men oldimga. Keldi, yig'lab aytibdi, o'g'lim dahriy bo'lib qopti deyapti. Nimaga o'shalarning guruhini oldin tekshirib yurgan, oldin raddiya berib yurgan, kirgan, ilmiy orqasida bazasi bo'lmaganligi uchun aqlini ya'ni chalishgan. Aql kifoya qilmaydiki ba'zi masalalarda, mantiqan men ham chalkashtirib qo'yaman har qanaqa odamni. Unga javob beradigan baza bo'lmagandan keyin odam ketib qoladi. Men dahriylarning guruhpasiga kirayin, bir kunda bloklashadi meni. Nimaga? Men ularni qayerda nozik joyi bor, kimni qayerda aldashyapti, qayerda sharafsizlik qilishyapti, bilaman ularni. Shuning uchun meni kirgizishmaydi. Endi mutaxassislarga tashash kerak masalani. Mutaxassislarga tashash kerak, oddiy xalq o'zini ishini qilish kerak. Tijoratini, ziroatchi ziroat dehqonchiligini, kasib kasibligini, muhaddis muhandisligini, o'qituvchi o'qituvchiligini qilish kerak. Masala chiqib qolsa, ulamolarga murojaat qilinadi. Bu masalalar bo'yicha o'sha yechim bilan davom etilaveradi. Shunda ummat yana qaytadan oyoqqa turadi. Abu Hamid al-G'azoliy rahimahullohni islom ummatining ichidagi qadr qiymati shundan iborat. U kishi islom ummati asrlar mobaynida tortishib kelayotgan masalalarga nuqta qo'ygan. To'xtatgan. Bu masalalarni degan, bu masalalarni tortishishlikning oqibati mana butun boshli umrimizni, hayotimiz, faoliyatimizni isrof qilar ekan. To'xtaylik, nimada tortishamiz? Mana bunda tortishaylik. Moddani xususiyatini o'rganaylik. Nimasi bor buni? Millatga foydasi bor va bunga odamlarni unday olgan. Shuning uchun hujjatul islom u kishi. Shuning uchun Muhammad Imom Abu Hamid al-G'azoliyni shuning uchun islom ummati qadrlaydi, qadr qimmatini o'rniga qo'yadi. Mana shu Abu Hamid al-G'azoliyning taklifiga bugun suv va havodek muhtojmiz. Muhtojmiz. Shuni mahkam ushlashimiz kerak. Tortishuv bahslarini o'zaniga qo'yish kerak. Qarshimizda bizni o'ziga qarshi olayotgan, o'zi musulmon birodarimiz bizga zulm qilayotgan, Imom Maturidiyga tosh otayotgan, Imom Abu Hanifalarni marjuhga chiqarayotgan birodarlarga ham nasihat, tavsiya. To'xtatinglar. Bu bilan natijaga erisha olmaysizlar. Oxir oqibat baribir nominglar qora bo'ladi, lekin natijaga erisha olmaysizlar. Qiyomatdagi o'sha xavorijiy jamoalarning safida tirilishlik xataridan qo'rqsanglar, to'xtanglar. Ummat ichiga bunaqangi fitna masalalarini tashlamanglar.
Aynı Allah meselesini biz özümüzden özümüz taşıganımız yok. Taşıganlarga cevap veriş için mecbur bulup gapirdik. Bu mesela gapiradigan mesele emas. Salaf nima dedi? Amir ruha kema caat dedi. Okuyumuz o tüketi uğramız. Bizim meselemiz aynı Allah'ta Allah'ın zatını kıdırışmaz. Bizim meselemiz bugünkü gündeki muammalarımızı yeçeyiz. Bu olduk. Toktaylar bu Allah'ın zatını kıdırış, Allah'ın kol ispat kılış, Allah'ın cisim deyip gapirişliğini toktatınlar. Abu Hanife'ye hadis itibarına geldiği için toktatınlar. Ümmet bu meselede asırlar mobeynide vaktini sarfladı. Ve neticeye erişti. Mezhaplar turuptu meydanda. Kim var hazır? Hiç kim yok. Yanan mezhap turuptu. Hizbi bana hazır. Az müddet. 5 yıl bulup bulmadı. Hizbi'nin fikri meydanda hem kadri kıymeti kalmadı. Değil mi? Çünkü ilmi asasge süyenmeyen. Siyaset özgerse hizbi yok alıp kola uğradı. İlmi asasge süyengenmez. Dinli asasge süyengenmez bunlar. Şunu dokarken o şey karşımızda çıkıp alıp bizge karşı yani Müslümanlarga karşı fitne fasat tarikat yetken buradarlarga ham nasihatim. Müslümanın Müslümanga nasihati. Toktatinler. İhtilafını toktatinler. Bir adegiler cevap vermese toktap getirdi inşallah. Lekin ular yine imamlarga sakrayı digen bulsun. Mutahassislerge koyup veremez. Ular ularının cevabını. Bir adı. Acayip bir narsada 200 yıllık var mı diyeyim ben de? 200 yıllık. Yani Peybaka maskarsa buladı. Taharat, kanaş taharatını büzmeydi. Allah Ta'ala Osman'da İmam Maturudi ve İmam Maturudi akidesi adışken İmam Bukhari bile Maturudi'nin akidesi dip çıkanlarla indişmeydi de. Ular taş atsa, ular itiraz kılsa, bu itirazge ilmi cevap verse, sizin ağzınızın yapışka hareket kıladı. Goya ki bu yerde ularin itiraz kılışke, şubhanı ortaya taşlaşke hakkı var. Lekin onu himaye kılışke, uzumuzun, dinimizin, akidemizin, yolumuzun himaye kılışke hakkımız yok değil. Biz bu taktike bu. Raddiye kılıyap, biz cevap versek ihlaf kılıyapsan deydi. Bu taktike bu. Bu taktike. Taktike şuna kabul edin. Mesela özleri kuzgayetken fitne, özleri kuzgayetken fasadını berkitiş için onge raddiye bergen adamge aybini yükleş. Taktike bu. Taktike. Mesela hohlegen caydan, dalilden apkete uğramız, ana şunda bağrı kenglik boladı, ihtilaf bo'lmaydi deyatgan odam aqliy salohiyatini yo'qotgan odam. To'rtta mazhabda ulamolar zo'rg'a jamlab qoldi. Ummatni birligini mazhabda jamlab qoldi. Agar bu jamlamani ochib yuborilsa, to'rtta emas, hozir 1 milliard musulmon 1 milliardda mazhab qiladi. Shunda. Qanaqa qilib kelishadi keyin? Qanaqa qilib kelishadi? Mutlaqo kelishi bo'lmaydi. Bugün Yusuf Davroniy mazhabi, ertaga Abdulloh Zufariy mazhabi, indinga boshqaning mazhabi, yangi mazhablar, yangi tushunchalar, yangi qarashlar chiqib kelaveradi. Birlasha olmaydi ummat. Hammasi da'vo qiladi, dalilga ergashyapman deydi. Hammasi dalilga ergashyapman deb da'vo qiladi. Keyin bu ummatni jamlab bo'lmaydi. Demak, to'rtta mazhabga yangi gapni gapirayotganlar, mazhabni da'vo qilayotgan bo'lsa ham islom ummatini parchalashlik uchun xizmat qilib qo'yibdi. Lekin ularga qarshi noto'g'ri qilyapsiz, birodarim desak, siz deyapti, ummatni parchalayapsiz deydi. Men nimasini parchalayman? Butun ummat o'zi. Ummat bir butun, ummatdan ajrab chiqayotgan odamga aytayapman, chiqma. Chiqma, tur, bu yoqda tur. Juda mujtahid bo'lib ketgan bo'lsang, o'zing amal qilaver, tashqariga gapirma. Men bugun bir joyda aytdim, samimiy bo'lsa shular. Aynalloh, fissamo, Maturidi adashgan, Rofriyadayim, paypoqqa maqtosh masalasi. Uzog'i bilan 100-150 ta masala bor. Shu masalalarda samimiy bo'lsa, hozir internet rivojlangan davrda yashayotgan bo'lsak, WhatsApp bitta guruhni qilib, ulamolarni hammasini taniydi shular. Shularni chaqirib, bir guruhga, birodarlar, mana shu masalaga ummat amal qilib kelyapti-yu, lekin men o'qib o'rganib shuni kashf qildim, bu masala xato. Xatoligini isbotlab beraman. Kelinglar sizlarga isbotlayin. Keyin mayli desanglar ommaga chiqib gapiraman desa, qaysi ulamo boshda olaydi? Qaysi ulamo buni eshitmayman deydi. Hamma eshitaman deydi. Bo'pti, keling deydi. Ulamolar ko'rigidan o'tgandan keyin tashqariga chiqib gapirsa, eyvalloh. Buni qabul qiladi hamma. Lekin hech kimga quloq solmasdan, men shu Yusuf Davroni juda yaxshi bilaman, kim qanaqa odamligini.
Bu Yusuf Davron'ni o'qigan joyida katta-katta ulamolar haddini bil deyishgan. Haddini bil bu masalalarni ko'tarma ummat ichiga deyishgan. Xo'p deb kelib Turkiyada ko'taryapti. Ulamolar bunga qarshi bu gaplariga. Ummatga bu masalalar kerakmi? Ko'tarma deyishgan. Bular samimiy emas, samimiy emas. Men shaxsiga nisbatan hurmatim turibdi-da, qilayotgan faoliyati samimiy emas. Faoliyat samimiy emas. Kim sizga hujjat, kim sizga huquq berdi? Hazrati Umar radhiyallohu anhu Subayg ibn Isinni nima uchun urdi? Nima uchun qamadi? Islom ummatining birligiga putur yetkazishi mumkin bo'lgan putur yetkazishi mumkin bo'lgan gaplarni ko'tarib yurgan uchun urdi uni. Hozir Hazrati Umar radhiyallohu anhu bo'lsa, Umar radhiyallohu anhu hozir bo'lsalar, bu Subayr ibn Isinning bugungi avlodlarini erta kunda kaltaklardilar. Sanlar nimaga ummatni? Nimaga ummatni boshini aylantiryapsizlar? Nimaga ummatni boshini tashvishga solyapsizlar? Derdi. Shu samimiylik bo'lish kerak. Ikki yuzlilik bo'lmaslik kerak. Shu masalalarni gapirmoqchimisiz? Qo'shiling. Ayting, ulamolar hammasining guruhlari bor. WhatsApp guruh tuzing, chaqiring boradi. Ulamolar boradi hammasi. Bu guruh orqali o'zingizni fikringizni isbotlang. Isbotladingiz. Sizga qarshi ilmiy raddiyani hech kim bera olmadi. Bemalol gapiring, hech kim dinni monopoliya qilayotgani yo'q. Chiqib gapiring. Samimiylik shunaqa bo'ladi. Bular o'zlari aytayotgan joyda ilmiy isbotni qila olmasdan kichik-kichik xonalarda u joydan qochib ketib, men qo'pol qilib aytayapman. Misrdan ham qochib ketilgan, Madinadan ham bahslarga chidoy olmasdan qochib chiqib ketilgan, kelib Turkiyaga kelib turib bu gapni ko'tarishyapti. To'g'rimi shu? To'g'rimi? Ko'targan zahoti tashvish bo'lyapti. Ko'targan zahoti janjal bo'lyapti. Shu janjalni xohlab qilishyapti bular. Ustoz, men Istanbuldamanda. Sizda bo'lsa kerak, o'tgan yili mana shu kunlarda bir bora Suriya ketib qoldi. U yerda bizni talabalar ham o'qiyapti, o'qishdi. Men juda ham xavfga tushdim, xatarga tushdim. Nimaga? Endi u bolani ketib qolganligi o'qishni ham badnom qildi. O yerda o'qiydigan talabalarni ham kelajagini xavfga qo'ydi. Alloh asrasin. Nimaga bu bolani fikri shunaqangi chalg'agan ekan, senlar ta'sirlanmaganmisan desa nima deb javob beradi? Yoki bo'lmasam, ularni olib kirib savol-javob qilinsa nima deb javob bera oladi? Haqiqatda, ya'ni subhanalloh. G'azab achchiq uchiga chiqdi. Aytdim, uchrashtiringlar mani dedim. Men buni sizga yoki domlarga aytmadim. Ularni shu paytgacha orqadan himoya qilib kelganlarga aytdim. Uchrashtiringlar mani dedim. Gaplashtiringlar mani dedim. Boshdan oxirgacha hamma narsani shu yerdan yoki hal qilib chiqamiz dedim. Shu yerdan shu faoliyatlarga nuqta qo'yib chiqamiz dedim. Nuqta qo'yilmaguncha, isbotlamagunimgacha va tavba qilmaguncha chiqmaymiz dedim. Qayerda? Bo'ldi, xo'p bo'ladi ishdi. Mana xo'p bo'ladi deganlarga 1 yil bo'ladi. Buni nimaga o'xshataman? Ustoz aytaymi? Ozmi ko'pmi trenirovka qilgansiz, zalga borgansiz? Zalda ikki xil toifa bo'lar ekan, biri faqat mishokka ishlagan bo'lar ekan. Mishokda shunaqangi chiroyli uradi. Tashqaridan qaragan odam, zo'r sparing qilar ekan, chempion ekan bu deysiz. 1 yil, 2 yil ichidan faqat mishok uradi, faqat lapa uradi. Endi u insonni qarshisiga birortani qo'yib qo'ysiz, qochadi. Oyoq qo'li qaltirab qoladi, to'g'ri. Qo'li qaltirab qoladi, uni ko'tara olmay qoladi. Yo'q, ilmiy mavzu, ha? Haqiqatda ilmiy doirada, ilmiy jihatda shariat doirasidan chiqmasdan shu mavzuga ochiqlik kiritamizmi? Xalq bizni xalqimiz. O'zbeklar, O'zbekistonda bo'lsin, hattoki Turkiyada, Misrda yoki qo'shni davlatlarimizda bo'lsin. Shu mavzuga nuqta qo'yamiz, qani gaplashamiz. Siz birortasi chiqmaydi. Sizga chiqqan bo'ldimi? Yo'q. O'sha mishog'ir yurishaveradi, ya'ni. Chiqmaydi, chiqolmaydi. Orqa oratdan trollariga haqorat qildirib, montaj qildirib, shantaj qildirib yuraversa kerak. Alloh o'zi rahim qilsin. Alloh o'zi hidoyat bizda. Bizda shomga yaqinlashib qoldi. Endi agar ijozat bersangiz, bizga javob berasizlar. Rahmat. Sog' bo'ling ustoz. Alloh panohiga bo'lsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين رحمت سلارغا هم بزنى تكليف قيلغانلار үчүн сухбатقا خرسان بولдук ان شاء الله الله راضي болсун дуа деслеп турасыз ان شاء الله
Vaqt ajratsangiz bu suhbatlarni davomini kutib qolamiz inshaalloh. İnşallah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aleykümselam ve rahmetullahi ve barakatuh.